Firdavs, zerikmadin mi? Yo'q. Oyim kelmadilarmi? Ha, ularga qo'ng'iroq qiluvdim. Menimcha kelib qolsalar kerak hozir. Oy, bu mana bu yerlar chang bo'lib ketibdi-ku. Men shu yerlarni artib qo'ysam, senga xalaqit bermaymanmi? Yo'q, artavering. O'zim ma'qulligim. Aytmoqchi, Firdavs. Demak, sen bilan kelishib oldik-a? Nimani? Yigitlar bir so'zli bo'ladi. Sen ham kap-katta yigit bo'lib qolding. Nimani gapiryapsiz? Mana buni. Xavotir olmang. Nima deb aytaman? Aytishga uyalaman-ku. Xo'p. Assalomu alaykum, oyi. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi? Keling. Yarim soatda kelaman degandingiz. 3 soat bo'ldi. Yo'q, 20 daqiqa bo'ldi-yu atigi. Sizga o'rganib qolganimdanmi? Bu yerdagi har bir daqiqa bir asr deb o'tyapti. Oyi, Botirni ko'rdingizmi? U nima dedi? Mendan xafamikan? Botir oyisi bilan ko'chib ketganiga ancha bo'libdi. Maktabinga ham bordim. O'qituvching bilan ham gaplashdim. Ular ham shunaqa deyishdi. Qayerga ko'chib ketishgan ekan? Manzilni oldingizmi? Afsuski, qayoqqa ko'chib ketganini hech kim bilmaydi. Nima qilyapsiz? Bekor o'tirgandan ko'ra bekor ishla deyishadi-ku. Changlarni artib bermay qilyapman. Qo'ysangiz, o'zim yig'ishtirib qo'yaman. Shart emas, men borman-ku. Boringizga shukr. Rahmat. Nega xomush o'tiribsiz? Xomush emasman. Shunchaki o'ylanib o'tiribman. Hayot bir lahzalik deyishsa, ishonmasdim. Qarang. Qisqa vaqt ichida shuncha voqealar bo'lib o'tib ketdi-ya. Nimasini aytasiz, go'zal? Agar hayotimizda biron bir yomon voqea sodir bo'lsa, qaniydi tush bo'lsa deb aytamiz. Aslida hayotimizning o'zi bir lahzalik tush-ku. Ha. Go'zal, sizga bir narsa aytsam, xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, aytavering. Bu xonadonga bir erkak kerak. Erkagimiz bor-ku? Yo'q, men Firdavsni nazarda tutayotganim yo'q. Xo'sh, siz yoshsiz, go'zalsiz. Turmushga chiqishingiz kerak. Yo'q, opa. Bo'lmaydi. Nega? Turmushga chiqish u yoqda tursin, hattoki shu haqda o'ylashni ham umuman xohlamayman. Rostdan. O'zingizchi? Eh, meni yo'rig'im boshqa. Yo'q, opa. Ikkimizni yo'rig'imiz bir xil. Ha. Uf, mana bu rasmni chiroyli qilib tuzolmayapman. A, ber, men chizib beraman. Mana. Bering baqa, siz ham chiroyli chizmas ekansiz. O'zi bekor sizga berdim. Nima shovqin? Nima bo'lyapti? Ammo mana bu akamga chiroyli qilib rasm chizib bering desam, xunuk qilib chizib berdilar. O'zingiz chizib bering. Hech qisi yo'q. Ke, men chizib beraman-ki. Qo'lingiz tuzaldimi? Bir dori bor ekan. Rosa zo'r ekan. Bitta suruvdim o'tib ketdi. Malika, bolalar qani? Xonasida bo'lishsa kerak. Nega chiqishmadi? Bilmadim. Chaqirganmiding? Chaqirsam ham, chaqirmasam ham, shunaqa vaqtda chiqishardi-ku. Yalpayib o'tirmasdan bor chaqirib kel. Xo'p. Thank you.
Kelin aka. Yaxshimisiz, tog'a? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim bu nimaga o'qotga chiqmadinglar? Aka, hadib chiqaverib, kenayimga malol kelmaylik deb chiqmagandik. Bu nima deganing? Qiziqsana singlim. Ertalab Mansurni havasi kelib, dasturxondan bir dona olma olgan ekan. Kenayim, bu mehmonlarni oldiga qo'yiladigan olma debdilar. Yana urushib o'tirmang, aka. Ha, qanunlar. Kelmas ekan. Nimaga? Bilmasam. Bu o'zlari kelishmayaptimi yo sen keltirmayapsanmi? Bu nima deganingiz? Seni qizg'anchiqli odating yo'q edi-ku. Qachon, kimdan, nimani qizg'anibman? Borimizni singlingiz bilan baham ko'rayotgan bo'lsam. To'xting, hozir ovqat suzaman. Ovqat yeb keting. Sen toy. Nima? Sen o'sha. Mana bu hujjatlarga bugundan qoldirmasdan go'zalga imzo qo'ydirishing kerak. Bular qanday hujjatlar? Mehmonxonaning hujjatlaridan kelib chiqib, ertaga keladigan tekshiruvchilar tuzib berishgan. Tekshiruvchilar? Ha, aytgan edim-ku senga. Faqat esingda bo'lsin. Ular soxta ekanligini hech kim bilmasligi kerak. Buning uchun sen ularning haqiqiy tekshiruvchi ekanligiga ishonishing kerak. Agar sen ishonmasang, qolganlar ham ishonmaydi. Dabdurustdan bu qog'ozlarga qanday qilib imzo qo'ydiraman? Shuni ham endi men o'ylashim kerakmi? Avvaliga go'zalni hamma ishlar yaxshi ketayotganligiga ishontirasan. Yana bir qancha hujjatlar imzolanish arafasida ekanligini aytasan. Undan keyin hozir yilning oxiri bo'lsa, hisobot uchun deysan. U hech narsaning farqiga bormaydi. Endi bora qol, ishga kech qolma. Xo'p, yaxshi. Nega ovqatlanishga chiqmadinglar? Aka, endi biz chiqmaymiz. Nega? Men bugun bozorga ketgan paytimda kenayim bolalarga ovqat bermasdan bir qozon ovqatni to'kib tashlabdilar. Bolalar yegandan ko'ra it yegani yaxshiroq degan bo'lsa kerak edi. Gulbahor taomni isrofidan qo'rqadigan ayol. Unday qilmagan bo'lsa kerak. Ha, aka. Siz xotiningizga ishonasiz. Jigariz bo'lgan singlingizga ishonmaysiz. Maktabdan kelib ovqatlanmadilaring, shundaymi? Ha, ovqatlanmadik. Ovqat to'kilgan edi, shunaqami? Ha, to'kilgan edi. Aka, ro'zg'oringiz tinch bo'lsin deb hali ham hamma gapni aytmayapman. Ayasham shunchalik bo'lar aka. Gulbahor. Tuhmat qilishdan qo'rqing dadasi. Men tuhmat qilyapman. Tuhmat qilyapsiz. Undan keyin singlimga ham, bolalariga ham o'ylab muomala qilgin, tushundingmi? Bo'lmasam bag'ringdan o'tib qo'ya qolaman. Dadasi? Gaplarimni eshit. Meni ko'nglimga qaramasang ham, ko'ngli yarim singlimni ko'ngliga qara. Meni kim deb o'ylayapsiz? Bo'ldi.
Seni başka eşitişi haklamayman. Gap tamam ve salam. Öz seni uşa. Opa, uxlamaymiz mi? Yok, benim uykum kelmay yaptı. Sen için? Benim ham uykum kelmay yaptı. Opa, nega oyim kelmay yaptılar? Bilmedim. Nega oyim nuqul yolg'on gapirmaylar deb yolg'on gapirtiradilar? Nega? Men qayerdan bilay? Opa, juda ham qo'rqib ketyapman. Yana janjal bo'lsa kerak-a? Ko'p gapirmasdan. Yur, uxlaylik. Oyim uxlamayotganimizni ko'rsalar, urishib beradilar. Xo'p, yur. Ha, qizlar ish qilib uxlab qolmadinglarmi? Yo'q, oyijon. Mehmonlar turishmoqchi. Ularni kuzatib bo'lishimiz bilan oshxonaga chiqasizlar. Sizlarni rakvina to'la idishlar kutib turibdi. Yuviladigan idishlarni ko'rib ko'zlaring quvnaydi-ya. Mazza qilar ekanmiz-da. Eh, kene jonim. Bugun unashtiruvim bo'layotganiga hech ishongim kelmayapti. Menga qara, to'yin kuni ham to'yin bo'layapti deb ishonmasang kerak. Fikr o'qilishlik, yana tashqaridagilar namuncha bilan xursand deb o'ylashmasin. Nima endi? Urfoda shunaqa deb qo'mrayib o'tirishimiz kerakmi? Tovba, ajoyibsan-e. Bilasanmi? Hech qachon menda bunaqa chiroyli tilla taqinchoqlar bo'ladi deb o'ylamagandim. Madina, qarasang chiroyliligini. Boya ko'rdim-ku Sarvinoz. Oxirgi payt tushkunlikka tushib o'zgarib qolgansan, Madina. Shuni sababini bilsam bo'ladimi? O'sha kungi yigit hech ham xayolimdan chiqmayapti. Balki yaxshi ko'rib qolgandirsan? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nima deyapsan? Ko'zlaringni olib qochib gapiryapsanmi? Demak, bo'lishi mumkin. Ketdik oyim. Ketdik. Yil oxiri bo'lganligi uchun har ehtimolga qarshi hisobotlarni to'g'rilab chiqayotgandim. Chunki Imron aka har doim boshqa ishlarni ortga sursa ham, hisobotlar o'z o'rnida bo'lsin derdilar. Shu tarbiyaga sodiq qolganimizda go'zal. Men to'g'risini aytsam, hisobotlarni tahlil qiladigan tajribaga ega emasman. Shuning uchun qisqaroq qilib hisobotlarga nimalar kirganini aytsangiz. Yil davomida amalga oshirilgan ishlar, daromadlar hamma-hammasi kiritilgan. Asosan shu. Shunda bularni hammasiga imzo qo'yishim kerakmi? Ha, albatta. Xavotir olmang. Imzoni siz qo'yganingiz bilan ijrochisi o'zimman. Malika, chetga o'tasizmi? Sizda gapim bor. Gapingiz bo'lsa shu yerda gapiravering. Meni birovdan, ayniqsa akamdan yashiradigan sirim yo'q. Rostdan ayting. Maqsadingiz nima? Meni maqsadimga birovni qiziqishini umrim bino bo'lib birinchi marta eshitishim. Maqsadim yaxshi yashash. Farzandlarimni rohatini ko'rish, dunyo kezish. Men u ma'noda gapirmayapman. Qanaqa ma'noda gapirdingiz? Gulbahor. Hozir. Ana, maqsadingiz chaqirdi. Tavba. Alo. Qayerdasan?
Yoldaman, hazır baraman. Ben senin kongurağını kütürgendim. Uyge yeti barıp kongurağı kılmakçı yedim. Bıptı, işten gapırını mı buldu? Hamma hujjatlarga imzo koydurdum. Bu işin yakşı. Endi nima qilishim kerak? Ertangi tekshiruvchilar bilan uchrashishing kerak. Tushunarli. E'tiborli bo'l. Mayli, xo'p. Mayli, xo'p. Yaxshi dam oling. Xo'p, bo'pti. Meni orzularimni ushalishiga ozgina qoldi. Orzularim qulochini yozib uchishga shay turibdi. Eh, Meron, Meron, seni shu yergacha olib keldim. Endi sen ozginagina harakat qilsang, juda katta mablag'ning egasi bo'lamiz. Keyin meni boyligimni ko'rib xotinim ajrashganiga ham pushaymon bo'ladi. Agar pushaymon bo'lmasa, pushaymon qildiraman. Meron aka, hamma narsaga qo'rquv va shubha bilan qarayvermang. Bu odatlaringiz bilan meni ham xavotirga solib qo'yapsiz. Hozirmi? Xonada o'tiribman. Men xonamda bo'lganim bilan quloqlarim opajoningizni xonasida. Kulgan maqsadmi? Men quloğimni ko'rinadigan joyga qo'ymayman. Xo'sh, yana nima qilishim kerak? Bu uyda bo'layotgan har bir gapdan meni xabardor qilib turishing kerak. Bo'ldimi? Shumi? Ha, hozircha shu. Sizdan ko'ra ancha aqlliroq ekanman. Bu gaplaringizni menga aytishingizni bilib, o'zimga allaqachon sharoit qilib qo'yganman. Mana. Balosan, balo. Siz uchun shu paytgacha bola edim. Endi baloga aylanibman-da. Bugun muhim gap bo'ladi de. Opa Joni zixonasiga aytgan narsangizni allaqachon o'rnatib bo'lganman. Nega xotirasini so'rayapsiz? Xotirasi 72 soatni yozib olishga yetadi. Menga qarang, ularni atrofida girdi kapalak bo'lib shubha tug'dirgandan ko'ra be'tibor bo'lib quloqimni tashab qo'yganim yaxshi. Uyqudan uyg'onishingiz bilan hammasini to'liqligicha eshitasiz. Yaxshiligimni bilsangiz bilarsiz. Hamma hujjatlarga imzo qo'y bo'ldingizmi? Yomon niyati bo'lmasa kerak, hisobot dedi-ku. Demak, sizga Imron akani aytgan gaplari esingizdan chiqib qopti-da. Qaysi gaplari? Esingizdami? Sizga aytgandilar. Men ikkita odamga ishonaman. Biri onam, ikkinchisi siz deb. Aniq bilmadim-u, lekin dabdurustdan qilingan bu ishni orqasida biron bir yomon narsa borga o'xshayapti. Biron vahmachisizki, qachongacha hamma narsaga shubha bilan qaraysiz? Go'zal, sizga maslahatim, Meronga hamma narsani to'liq ishonib qo'ymasdan, aksincha, goh-gohida mehmonxonaga borib uni tekshirib turishingiz kerak. Qo'ysangizchi, undan ko'ra ko'nglingizga o'zingiz do'st bo'ling. Yo'q. Bekorga aytishmagan, ko'ngil dushman deb. Go'zal. Demak, hammasini tushunib olding, shundaymi? Albatta. Telefonga juda hushyor bo'lishing kerak. Xavotirlanmang. O'zim ko'taraman.
Endi men boray. Shundog'am uyda qo'shtirnoq ichidagi do'stim paydo bo'lgan. Bo'pti, yaxshi dam ol. Yaxshi yetib oling. Meni rosta eshitmayapsanmi yoki eshitmaganga o'ylayapsanmi? Madina? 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 Nima deysan? Namuncha xayol surmasang? Kim o'ylayapsan? Anu, kelgan yigit bor-u? Ha, o'shani qayerdadir ko'rgandekman. Balki uchrashishdan oldin tushingda ko'rgandirsan? Men hazillashmayapman. Men ham hazillashmayapman. Toba, ajoyib qissanda. Qizlar, gap sotmasdan tez-tez ishlanglar. Bo'lmasa tunni tongga ulashga to'g'ri keladi. Ha, qizlar, dam olish kuni bozorga borib, ikkovlarga yangi kiyimlar olar ekanmiz. Voy, buncha yaxshi. Ha, dadayning saxiyliklari tutib qoldi. Maza qilib aylanar ekanmiz-da. Gapirma. Qayerdan kelyapsiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Biroz nafasim siqqandek bo'ldi. Hmm. Shuning uchun tashqarini aylanib keldim. Mhm. Nega so'rayapsiz? Biror ishingiz bormidi? Yo, shunchaki boya Mubina sizni so'ragandi. Ah, mayli, agar so'ragan bo'lsa, hozir yoniga boraman. Mhm. Alo. Eshitaman. Menga qara. Hozir qayerdasan? Men hozir ish bilan yurgandim. Tezda yetib kel. Ha, shunchaki ertangi masalan gaplashib olmoqchiman. Tog'a, men hozir bora olmayman. Nimaga? Ishlarim ko'p. Nimaga kelmas ekansan? Ishlarim ko'p deyapman-ku, tog'a, keyin tushuntiraman. Ey bola, jahlimni chiqarma. Agar xohlasam bir kunda oyoq yalang qilib qo'yaman. Tog'a, gapimni ikki qilish senga emas, tushundingmi? Menga gap qaytarishni boshlabdi. Yaramas. Oyog'ing yerdan uzilibdi-da, jiyan. Seni aslida kim ekanligingni eslatib qo'ymasam, bo'lmaydiganga o'xshaydi. Ey, sen meni gapimni ikki qiladigan bo'ldingmi? Tog'a, ichkariga kiraylik. Kirmayman. Gap qaytarganing uchun yo'l uzoq bo'lsa ham o'zim keldim eshing tagiga. Sekinroq, qo'shnilar eshitadi, Tog'a. Ey, eshitsa eshitaversin. Kirmayman. Seni men odam qilganman. Eshityapsanmi? Agar men bo'lmaganimda mana bu kunni qanaqa o'tkazaman deb zo'rga yurgan bo'larding. Bolalikdagi achchiq ko'rgilar esingdan chiqdimi? Tog'a, tog'arama, gapimni bo'lma. Tog'a, tinchlaning, ertaga gaplashaylik. Menga buyruq berma. Men seni o'zim odam qildimmi? O'zim odamgarchilikdan chiqarib tashlayman. Xo'p, tog'a, siz nima desangiz shu. Ana shunday bo'lsin. Boshqalarga nima qilsang qilaveru, lekin menga kerilma. Qayoqqa? Qayerga bo'lardi? Uyga. O'zim olib borib qo'yaman. O'zim keldimmi? O'zim ketaman. Sen bo'lsang, yaxshi qol, bolakay. Charchamadinglarmi qizlarim? Yo'q. Ana, uzoq kutilgan unashtiruv to'yi ham bir pasda o'tib ketdi. Qilgan ishinglarni ko'rib, ikkala o'ylar ham turmushga tayyor ekaninglarni bilib qoldim. Madina, sizga ham iloyim mana shunday to'ylar nasib qilsin. Axir bu baxt. Shundaymi? Menga bunaqangi baxt keragi yo'q. Voy, nimalar deyapsiz? To'g'risi ham-da, ko'rmay bilmay turib turmushga chiqish. Undan keyin yoqtirmagan odamim bilan umrim oxirigacha yashash bu do'zox o'zginasi-ku.
Hay kızım, hayot bilish va o'rganishdan iborat. Shundagina hayot inson uchun go'zal ko'rinadi. Uylanmagan yigitning o'chib ketishingiz mumkin edi. Shunaqa qonun. Men o'zim olib kelaman, o'tiravering. Eshitaman. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ha, shu uy. Mehmonxonadan deysizmi? Ha, shu yerdalar, hozir beraman. Xo'p. Hozir. Yaxshi o'tiribsiz. Sizni telefonga so'rashyapti. Alo? Kosonsoyda? Eshitaman. Ha, menman. Qanaqa tekshiruvchilar? Bunaqangi gap yo'q edi-ku. Miron qayerda? Tekshiruvchilar yonida deng. Xo'p, hozir yetib boraman. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tekshiruvchilar kepti. Endi navbat tekshiruv operatsiyasiga. Agar menga bog'liq tomonlari bo'lsa, men rolimni qo'llatib o'ynayman. Shubham yo'q. Faqat ketma-ketligiga adashib ketmasang bo'lgani. Undan keyin go'zalni xonasidagi hujjatlarga ham ulgurishing kerak. Sharoit yaratib bersiz, hammasiga ulguraman. Telefon go'shagini ko'targaningda yuzingda vahima bo'lish kerak. Tushundim. Endi nima bo'ladi? Hammasi joyida bo'lsa, nega xavotir olasiz? Mayli. Men borib kelay. To'xtang. Ehtiyot bo'ling. Ha. Hamma narsani Miron bilan maslahatlashing. U baribir mehmonxona haqidagi hamma narsani biladi. Nimani o'ylayapsiz? Boring, kech qolasiz bo'lmasa. Meni bir narsa hayron qoldiryapti. Har doim tekshiruvchilar kelishidan oldin ogohlantirardi. Siz yangisiz. Shuning uchun hamma narsaga tayyor turavering. Bu nima deganingiz? Shunchaki ehtiyot bo'ling demoqchiman. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Yaxshi borib kel, rahmat. Ko'chalarda ko'rib, bizni qochib yurishdan bu hechmi azmaydi. Dilorom opa? Ha. Go'zalapani halovati joyida emas. Hozir ularning oldida dalda bo'lib turadigan odam kerak. Faqat aql o'rgatyapti demang-ku, lekin menimcha siz ular bilan borsangiz yaxshi bo'lardi. Balki o'zingiz ham shu fikrdadirsiz. Aytgim kelib aytdim-da. Yana noo'rin gapirgan bo'lsam kechiring. Lekin bolalarchi? Voy, xavotir olmang, o'zim qarayman. Qarab turasiz-a? Albatta. Unda men ham kiyimlarimni almashtiray-a. Xo'p, rahmat sizga. Xo'p. Bo'ldi qilasanmi yo'mi? Nega bo'ldi qilishim kerak? Ko'zimga ham men til biriktirib olgan odamga o'xshab ko'rinyapsizlar. Hatto sen ham. Sen hammaga shubha bilan qaraganing uchun shunaqa tuyulyapti. Dadam bilan gaplashishi faqat birgina yo'li qoldi. Boshqa yo'li yo'q. Nima qilmoqchisan? Endi bu yog'iga sen aralashma. Eshitding-a? Boshla, Lola. Omadingni bersin. Firdavs, zerikmayapsanmi? Yo'q. Men qo'shni xonalarni yig'ishtirib chiqay, xo'p? Xo'p. Agar nimadir kerak bo'lsa aytgin. Xo'p. Mayli. Yaxshi o'tir. Hmm.
aynan qaysi hujjatni so'raganingizni bilmadim-u, lekin bir boshdan jo'natyapman. O'zingizga kerakli hujjatni tanlab olarsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shukr aka, yaxshimisiz? Baxtiyor, yaxshimisan? Tinchlikmi? Ko'rinishing bejo. Sizda muhim gapim bor. Gapir, seni eshityapman. Uyimizga kelgan yangi ayol haqida fikringiz qanday? Zamonaviy. O'ziga ishongan. Bir qarashda juda ham xushchaqchaq. Nega so'rayapsan? Tinchlikmi? Ona. Qanaqa ayol bo'lgan? Onang rahmatli, og'ir, bosiq, vazmin ayol edi. 7 o'lchab 1 kesardi. Shunaqa deng. Ha, shunaqa. Ochig'ini aytsam, bu ayol menga umuman yoqmayapti. U ahmoqning o'zginasi. Unaqa dema. Dadang ichida xafa bo'ladi. Undan keyin bu taqdir. Amaki, bu hech qanaqa taqdir emas. Nima demoqchisan? Ochiqroq gapir. Bilib qo'y. Bu dunyoda inson o'z tasavvuridagi odamni topish juda ham mushkul. Yoki dadangning uylanishiga qarshimisan? Qarshi emasman. Faqat bu ayolga uylanishi menga yoqmayapti. Nima demoqchi ekanligingni ochiqroq gapir. Boshqa gapim yo'q. Shunchaki sizni fikringizni bilmoqchi edim. U ayolni balki sen yomon ko'rarsan. Nima bo'lganda ham otangga bu haqda gapirma. Otang shundoq ham bu hayotda juda ko'p qoqilgan. Agar yana shu haqda gapirsang, yuragi dars ketishi mumkin. Seni shirinlik pishirishga uncha o'quving yo'q edi-yu? Qisqa vaqt ichida buni qayerdan o'rganding? Kenaya, Sarvanoz pishirgan pishiriqlar ish qilib mehmonlaringizga yoqdimi? Voy, yaxshi ham gapmi? Maqtab yeyishdi. Yo'g'i. Men ham bir mazasini ko'ray degandim, bironta ham qolmabdi. Yoniga qo'y. Ha, shunaqa. Narigilarni ham chur. Voy! Mana, bo'ldi. Yashirincha pishirayotgan pishiriqlar shumidi? Ha. Ko'rinishdan yomon emas. Hidiyam butun oshxonani tutib ketibdi. Sir bo'lmasa, qaysi biringlar pishirdinglar? Kim bo'lardi, Sarvanozda? Yo'g'i. Unday bo'lsa, bu shirinliklarning muallifini mehmonlarga aytish kerak-a? Qani? Nega yolg'on gapirding? Axir bu shirinliklarni sen pishirding-ku. Hech ham yolg'on gapirganim yo'q. Bitta o'zim qilmagandirman. Sen ham qarashding-ku. Qarashish boshqa, pishirish boshqa. To'ydan keyin kuyov shu shirinliklarni pishirib berdisa, men keyin nima qilaman? Ungacha yana 10 marotaba pishirib o'rganib olasan. Namuncha vohmachisan? Bo'ldi. Qudalarga qizim pishirgan pishiriq degandim, avvaliga xushlamay tatib ko'rishdi. Bir pasdan keyin likopchalar bo'shadi qoldi. Sarvanozni hali ochilmagan qirralari juda ham ko'p. Unda qizim, oilamiz uchun ham o'sha pishirig'ingdan bitta pishirib ber. Oy, faqat bugun emas. Nega bugun emas? Vaqting bemalol bo'lsa qilavermaysanmi? Boshqa safar pishirib bera qoli. Erinmasdan qilaver, o'zim senga qarashaman. Ha? Ha, ana. Madina qarashar ekan-ku qizim.
Doğrusunu aytsam, o'sha shirinligingdan meni ham juda ham yegim kelyapti. Bo'lmasam, harakatni boshlaylar. Ovqat qilmoqchimisiz? Meni ham qo'limdan bir ovqat yeng dedim-da, kenaya. Ovora bo'lsiz-da. Ovora bo'lganimda ovqat qilmasdim. Sabırcan bilan gaplashib turibsizmi? Ketganlardan beri gaplashmayotganimni yaxshi bilasiz-ku. Nimaga so'rayapsiz? O'zim so'radim. Agar pul jo'natsa, uyga harakat qilamiz deganingiz uchun so'ragandim-da. Kesatig'iz uchmadim, keneye. Kesatganim yo'q, shunchaki gapirdim. Gapingiz bo'lsa, aylantirmasdan ochiqchasiga gapiravering. Hech qanday gapim yo'q. Uyga sig'may qoldilaringdek. Unaqa emas. Xohlasam, 3 oyning ichida uy olib chiqib ketaman. Lekin xohlamayapman. Nahotki shu gaplaringiz rost bo'lsa. Rostgina. Voy! Voy! Kenayjon, bir joyga borishim kerak edi. Iltimos, shu osh qilmoqchi edim. Oxirga yetkazib qo'ying. Iltimos. Yo demay. Meni esa osh qilgim kelmayapti. Mayli, o'zingiz bilasiz. Ketdim, kenay, kech qolaman. Men ketdim. Voy, o'lmasam. Ana bu oyoq kiyimim qani? Ne, osh yeguncha zahar yegini. Xohlagan ovqatimni bilib qilaman. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisan? Yaxshi ishlayapsizmi? Ha, rahmat. Nima gapni ishlayman? Bugun bog'liroq kelasizmi aka? Nima bo'ldi? Aha, o'zim shunchaki so'rayotgandim. Ishlarim ko'proq, tugatib boraman. Kenayim, akiz oshni yaxshi ko'radilar deb osh qilayotgandilar. Ha, shunaqami? Ishim tugash bilan boraman. Xo'p, aka, yaxshi ishlang. Shunaqa ham bo'ladimi? Axir meni hisob-kitob qilishimga qaraganda kamomat umuman chiqmasligi kerak edi. Go'zal, nega kurashmayapsiz? O'zingizni ojiz qilib ko'rsatmang. Undan ko'ra mart bo'lib oxirgacha kurashing. Foydasi yo'q. Foydasi bormi, yo'qmi? Baribir orqaga qayting. Men hozir sizga hamma diktofondagi yozuvlarni jo'natib boraman. Faqat o'zingiz eshiting, ehtiyot bo'lib. Menimcha ham shunaqa. Bilasizmi, bizni uyda hamma narsa o'z-o'zidan hal bo'lib ketavermaydi. Dadamiz hal qiladilar. Ha, albatta, unashtirilgan bo'lsa ham. Ha, qachonga deyapsiz? Bugunga? Ish yuzasidan chet elga ketadi, deng. Xo'p, dadasi bilan gaplashib, sizga 15 daqiqada javobini aytib boraman. Birinchi bo'lib o'lchaganing bo'yicha belgilab olasan. Keyin hamma tomonini aniq belgilab, shu tarzda kesasan, xo'p? Aha, xo'p. Menga qara. Men o'zim kessam maylimi? Albatta kesishing mumkin. Rahmat. Faqat kesayotganda shoshilmagin. Xo'p. Qani qizlarim, hamma narsani yig'ishtiringlar. Tinchlikmi, oyi? Kuyovni onasi qo'ng'iroq qilgandi.
Xo'p. Kuyov bola ish yuzasidan ertaga chetelga ketadigan bo'lib qopti. Shuning uchun uchrashuvni bugunga belgilabdi. Nimalar deyapsiz, oyi? Men chiqmayman, uyalaman. Dading ruxsat berdilar. Oyi, gapimni yaxshilab eshit. Uzoq qolib ketma. Eng asosiysi har gapni gapiraverma. Faqat savol bersagina javob ber. Xo'p. Uchrashuv soat 4 ekan. Qani, bolaqa. Men dadangdan xabar olaman. Uchrashuvga chiqarkansan-da? Ha. Mayli, davomini kuzatilikchi. Bu nima bo'larkin? Shohida yuribmiz deb xursand bo'lmanglar. Men bargida yuradiganlardanman. Ha? 2 kundan beri menga g'alati qaraysan. Voy, g'alati qarab nima qildim? Tavba. Agar begona bo'lganingda meni baxtimni ko'ra olmayapti deb o'ylardim. Qo'y sen-chi bunaqa gaplarni. Shunchaki qanaq qilib ko'rmagan, bilmagan odaming uchun bunaqa quvonishini tushuna olmayapman. Hamma narsa niyatga bog'liq. Uni ko'rmagan bo'lsam ham hayotimni qolgan qismini u bilan tasavvur qilyapman. Bilasanmi sen bilan farqimiz nimada? Sen bo'ying uzun demoqchimisan? Yo'q. Sen bilan men bitta hayotda yashayotgan ikki xil taqdirmiz. Dunyo qarashimiz ham umuman boshqacha. Farqimiz ham mana shunda. Assalomu alaykum. Men yaqinlashib qolgandim, xola. Bo'shmisiz? Bo'shman. Odamingiz yo'qmi? Kiraversam bo'ladimi? Bo'ladi, xavotirlanmasdan kiravering. Xavotirlanganim yo'q. Endi birovni ko'zi tushib qolmasin deyman-da, xolajon. Ha, sizga kimni ko'z tushardi? Jahlingiz chiqmasin. Bilasiz-ku, har xil odam bor. Kirsangiz tezroq kiring. Xo'p, 5 daqiqada oldingizda bo'laman. Tezroq bo'ling. Albatta, hammasini jo'natdim. Menimcha, boshqa hujjatlar qolgani yo'q. Yomon ishlamayapsan. Bu gapingiz bilan yaxshi ham ishlamayapsan demoqchimisiz? Yo'q. Ular nima qilishyapti? Xonasiga qamalib olib, bor dardu hasratlarini men o'rnatgan diktofonga yozishyapti. Qachon? Ularni qachon jo'natasan? Ha, ularni ham fursat bo'lishi bilan jo'nataman. Yaxshi. Meni yaxshilab eshit. Ular uydan chiqishi bilan fursat topib menga xabar ber. Xo'p, bo'ladi, xo'jayin. Nega bezovta bo'lib o'tiribsiz? Bemalol o'tiravering. Bemalol o'tirma, xola. Xo'sh. Ishlaringiz qanday? Bu ja yo'bib ketganingizga qaraganda ishlaringiz joy-joyiga tushib, uy sizning nomingizga o'tib, ko'nglingiz joyiga tushib, tabriklasam bo'ladimi? Uy nasib qilmadi. Tushunmadim. Ana! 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 Aytganlarim hammasi to'g'ri chiqdimi? Men sizga aytdim-a? Voy, 100 marta aytdim-a? Ey, meni oldimga tez-tez keling, tez-tez kelib, dam soldirib keting dedim-a? Mana!
o'zingiz aytganimni qilmadingiz. Hamma ayib o'zingizda. Demak, ovsiniz sizdan o'tkirroq chiqibdi. U hech kimga nasib qilmadi, xola. Tushunmadim. Otamga bergan damlamalaringizni ichirishga ham ulgurmadim. Uyni bolalar uyiga o'tkazib, o'zlari ham oyoqlarini uzatib ketvordilar. Sizni oldingizga boshqa masalada kelgandim. Voy, qani. Xo'sh, nima gap? Eshitaman. Xullas. Namuncha asabiylashasiz, go'zal? Nima qilay? Nima qilay? Qo'l oyog'ini bog'lab qo'yib, xuddi meni bitta qafasga tiqib qo'yishgandek. A men sizga aytgandim-ku, qoling mehmonxonada deb. A u yerda o'tirganingizda hamma narsani ko'rib turgan bo'lardingiz. A bu yerda o'tirsangiz siqilib o'tirasiz. Voy, bu... Nega bunaqa siqilasiz? Bir foyda bo'ling, jim bo'ling, o'tirishingiz. Bitta joyga jamlab olay. Voy toba. Xo'p. La'natlar bo'lsin hammaga. Miron ham telefonini olmayapti. Qanday qilib ko'tarsin? Yonida tekshiruvchilar bo'lsa kerak-da. O'zi bir necha kundan beri alg'ov-dalg'ov tushlarni ko'ryapman. Ey xudo, ish qilib yaxshiligi bo'lsin-da. Yaxshiligi bo'lsin. Ish qilib shubha uyg'otib qo'ymasang bo'lgani. Hech qanday shubha uyg'onmaydi. İşxonadan hujjatlar bo'yicha chiqib ketganman. Meni ishxonangni nazarda tutmayapman. Go'zal kelib qolsa-chi? Uyog'ini ham pishitib qo'yganman. Keladigan bo'lsa, uni uydan menga xabar keladi. Ana endi? Ana endi tog'onga o'xshayapsan. Kelishidan kelmasligi aniqroq. Sen meni shu kunlarda juda xursand qilyapsan. Bunaqa holatga birinchi marta duch kelishim. Bu jarayon bizda tez-tez yuz berib turadi, shuning uchun ahamiyat bermasligingizni so'rayman. Ishlarimiz joyida edi-ku? Bir qarashda joyida bo'lib ko'rinadi, lekin kamchiliklar har doim topiladi. Siz yaxshi uyga ketavering, siqilib o'tirganingizdan foyda yo'q. Voy, bu nima deganingiz? Aytmoqchimanki, siz agar bu yerda bo'lsangiz, tekshiruvchilar sizning asabingizga tegishi mumkin. Ayrim hujjatlar soxta bo'lib chiqdi. Imron aka nega bunday qilganini tushuna olmayapman. O'zim hal qilishga harakat qilaman. Siz ketavering. Demak, o'zingiz? Ha, shunday. Xo'p. Yaxshi, tushundim. Xo'sh. Tekshiruvdan keyin pullarni nima qilmoqchisan? Va'da, va'da, tog'a, ular sizniki. Mana bu ishing joyida. Hamisha mana shunday labzing halol bo'lsin. Meni shu kunlarda juda ham xursand qilyapsan. Siz xursand bo'lsangiz, men xursandda tog'a. Xavotirlanma. Pullar havoga uchib ketmaydi. Menda yig'ilib turaveradi. Biror kun zarur bo'lganda qaytarib beraman. Tog'a, endi bu yoq nima bo'ladi? Nima bo'lardi? İşte ozgina kamchiliklar ko'zga tashlanganligi uchun ozroq jarima soladi. Keyin qolgan ishlar davom etaveradi. Asosiysi sen tilinga va harakatlaringga ehtiyot bo'lsang bo'lgani. Juda ehtiyotman. To'g'ri. Mana shunaqangi paytda tug'ma qo'rqoqliging az qotadi-da. Chunki qo'rqoqlar juda ehtiyot bo'lishadi. Sen xuddi dadangga o'xshab ketyapsan. Lekin iloyim, hayoting o'xshamasin. Ana hujjatlar nima qilamiz? Yana bir ikki soat ichi yezilsin, qiynalsin. Qaysidir ma'noda Imrondan ozgina jahli chiqsin. Keyin hammasini ochib tashlaymiz. Nima desangiz shu. Yur.
Menga qara. Namuncha titramasang. Bilmadim, nafasim tomog'imga tiqilib qolgandek bo'lyapti. Sal o'zingni qo'lga ol. Seni hayajoning menga ham o'tib ketyapti. Shu paytgacha quvonib yurgandim. Endi xuddi oldimdan sher chiqib qolgandek qo'rqyapman, hayajonlanyapman. Bo'ldi, o'zingni bos, hayajonlanma, xo'p? Tasavvur qil, shu yigit butun umr seni yoningda bo'ladi. Shundagina o'zingni yengil his qilasan. Senga oson tuyulyapti, ha? Rostdan ham vaziyating qiyin emas. Seni bir qarg'aymi? Tushunmadim. Ilohim, sen ham tez kunlarda iloyim tezda unashtirilgin-da. Keyin uchrashuvga menga o'xshab xuddi hayajonlanib chiqqan. Xo'pmi? Amin. Alloh akbar. Ha, qovog'ing osilib ketdi. Yo'q. Qarg'ishim og'ir botdimi deyman? Yo'q, hech ham og'ir botgani yo'q. Unda nimaga darrov o'zgarib qolding? Meni peshanamga erga tegish yozilmagan. Nega unaqa deyapsan? Vaqt kelib hammasini senga gapirib beraman. Hozir gapirsang-chi? Yo'q, buni tarix juda ham uzun. Sochingni tolasidan tirnog'ingni uchigacha sirga burkangansan-a? To'g'risini aytsam, seni tushunish juda ham qiyin. Bilasanmi, gohida o'zim tushunishim ham juda ham qiyin bo'lib ketadi. Mayli, bo'ldi, o'ylama. Ketdik. Ketdik. Siz tinch turgan arni uyiga cho'p suqdingiz. Endi o'zingizdan ko'ring. Men bu ishni qilmoqchi emasdim. O'zingiz majburladingiz. Qarang. Sizga mehrim bo'lakcha. Bularni hammasi siz uchun, Kenayjon. Tamam. Ob-havo qanaqa? Sizning xabaringizgacha oftob charaqlab turgandi. Hozir esa osmonda zarracha bo'lsa ham quyosh nuri yo'q. Men yaxshilab eshitdim. Men eshitib turibman. Boshla. Hali vaqtli emasmi? Yetarli, boshlang. Xo'p, tushundim. 10 daqiqada hammasini hal qilaman. Yaxshi. Boshlasak, boshlayveramiz-da. Aka, qarang, o'xshabdimi? Bu kimdir asmi? Men bilan dedim. Bu tomonda esa siz bilan ammam. Yana ikkita xollarim. Aytmaganingda tanimasdim. Ruslan ham o'xshabdimi? Juda ham o'xshabdi. Unda nega kulyapsiz? Nega dadang bilan sen alohida, bizlar esa alohida? Sevinch o'rtog'im aytdi. O'g'illar alohida bo'lar ekan. Nima dedi? Aka, o'g'ay degan nima degani? O'g'ay yomon so'z. O'g'ay bilasanmi, begona degani? Men senga kim bo'laman? Akamsiz? Mubina? Bu gaplarni senga kim aytdi? Sevinch aytdi, yana sizlar bizni o'ynab qo'yarkansizlar. Bunaqa gaplarga ishonma. Biz hammamiz bir oilamiz. Agar dugonang shunaqa gaplar gapirayotgan bo'lsa,
O tarbiyası yok kız eken. Çün değil mi? Ha. Uzun makalige. Voy, oyog'im. Nima bo'ldi, Malika? Yordam kerak emasmi? Kenaya, oyog'imni tomir tortishib qoldi. Oy. Hozir o'tib ketadi. Sizdan kechirim so'ramoqchi edim, Kenaya. Balki shunga tortishib qolgandir. Dilingizni og'ritgan bo'lsam kechiring. Qo'ysangiz-chi. Qiziqmisiz? Hammasi joyida. Xijolat bo'lmang. Kenaya, og'riq qoldiradigan dori olib kelbering iltimos. Suv ham olib kelbering. Iltimos. Xo'p, hozir. Rahmat. Hozir. Men xijolat bo'lmayman. Xijolat qildiraman. Güzel apa, xonamni yig'ishtirayotgandim, mana bu hujjatlarni topib oldim. Sizga kerakli hujjatlar shu emasmi-kim? Shu hujjatlar. Mana haqiqiy hujjatlar. Imron akani imzosi, muhri ham bor. Demak, hujjatlar uyda ekanda, a? Xudoga shukr. Shunaqa ekan. Bular nima o'zi? Lola, bizni balodan asrab qoldingiz. To'g'risi, hech narsaga tushunmayapman. Siz farishtasiz. Xudoga shukr. Alo, Mirod? Eshitaman. Hujjatlar topildi. Uyda ekan. Olib boraveraymi? Hozir o'zim boraman. Aha, xo'p. Unda kutaman. Xo'p. Rahmat sizga. Arzimaydi. Kenaya, keling. Ovqat sizib qo'ydim. Siz bemalol ovqatlanavering. Men boyagina ovqatlangandim. Yoqimli ishtaha. Men ataylab ikkalamiz ovqatlanamiz deb ovqatlanmasdan sizni kutib o'tirgandim. Keling. Bilasiz-u, ovqatdan tortinadigan odatim yo'q. Odamni xafa qilmang. Keling, hech bo'lmasa bir xo'plang, keling. Baho bering, mazasini tatib ko'ring. Qani, boshlab bering. Siz kattasiz. Sazangiz o'lmasin. Bir tishlam non yeyman. Endi bir kosa ovqat uval bo'ladimi, Kenaya? Voy, nega uval bo'lar ekan? Bolalar maktabdan kelsin yeyishadi. Bolalarga ham olib qo'yganman ko'p. Yuvring, bemalol. Yo, rahmat. Siz ovqatlanavering. Mening ishlarim bor edi ozgina. Xafa qildingiz. Thank you.
sen kulağında. Tinchlik mi? Undan ham narroqda. Voy. Meni ko'p kutib qolmadingmi? Kutdim. Shunaqa ham kech qolasanmi? Kuyov bola yoqdimi? Qalay ekan. Juda iltifotli ekan. Menga juda ham yoqdi. Qarash ko'zim oldidan ketmayapti. Bilasanmi, oyim bilan dadam maqtaganchalik bor ekan. Ko'rinishi qanaqa ekan? Qoshlari qora. Yuzida kulgichlari bor. Nima desam ekan, juda ham istarali yigit. Senga yoqdimi xullas? Tabriklayman. Rahmat. Kyotr. Tog'a, men yetib keldim. Yaxshi. Faqat yetyot. Bularda hech qanaqangi shubha uyg'onib qolmasmikan? Hech qanaqa shubha uyg'onmaydi. Bu yerdan chiqib yana qo'ng'iroq qilaman. Yetyot bo'l. Har bitta gapingni o'ylab gapir. Iloji bo'lsa, umuman gapirma. Xo'p. Bo'pti, sog' bo'l. Bu bolakay nimanidir boshlash aniq. Otasi bilan gaplashish uchun fursat poylab yuribdi. Men bilan bekor o'chakishyapsan bolakay. Alo. Alo. Qodir aka. Eshitaman. Charchamayapsizmi? Yo'q. Ha, uydamisiz? Ha, uydaman. Zerikmadingizmi? To'g'risini aytsam, juda ham zerikdim. Ha. Bir o'zingizmisiz yoki bolalaringiz ham yoningizdami? Yo'q, o'zim. Ha, o'zimman deng. Ha, yaxshi. Xo'p, charchamang. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Xo'p. Yaxshi. O'zingiz bo'lsiz. Undan ham yaxshi. Nima qilyapsiz? Hech narsa? Bo'ya menga suzgan ovqatingizni to'kyapsizmi? Yo'q. Nega aldingiz shuku? To'g'ri, bu ovqatni sizga deb suzgandim. Endi sizniki emas. Chunki men kosa tomonga qarab qattiq aksirib yubordim, kenaya. Oyim rahmatli. Aksirilgan taomni yeb bo'lmaydi. Makruh bo'ladi derdilar. Shuning uchun to'kyapman, kenay, bu nimasi yomon? Endi baribir ovqatni uvol qilish yaxshi emas. Ovqat ko'p, hech narsa qilmaydi. Bularni qayerdan topdingiz? Men emas, Lola topdi. Yaqindagina Imron akaning xonasiga ko'chib o'tgandi. O'sha xonadan topibdi. Yaxshi, hammamizni anchagina xavfdan qutqarib qopti. Sal qolsa tashlab yuboray debdi. Endi shu hujjatlarni ko'rsatsangiz, tekshiruvchilar tinchlanishadimi? Yo'q, butkul tinchimaydi. Imzolangan shartnomalar to'liq emas. Atay qilgandek ular ham shu shartnomalarga yopishib qolishgan. Demak, hal bo'lishi qiyin. Nima desamkin, xullas ochig'ini gapiraman. Tekshiruvdan osongina chiqib ketamiz. Hozirroq jarima solishadi. Bo'ldi, shu bilan hammasi hal bo'ladi. Jarima kattami? Har holda kam deya olmayman. Endi vaqtni o'tkazmasdan men boray. Ular qidirib qolishmasin.
Nima qilsam bo'ladi? Nima qilaman endi? Asabiylashma Malika. Hali hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasi oldinda. Asosiysi tushkunlikka tushmaslik kerak. Yoki shu hovlida hamma aytganimni qilib yashaysan? Yoki bu yerdan qorangni o'chiraman. O'yin boshlandi. Qani, ko'ramiz. Chap berishni uddalay olarmikansan? Hushyor bo'ling. Kenaychon. Opa, ha, biror yoqqa ketyapsizmi? Ha, Mubinani maktabdan olib kelmoqchi edim. Agar yo'q demasiz, men Mubinani o'zim olib kelsam bo'ladimi? Yo'g'e, ovora bo'lmang, o'zim olib kelaman. Yo'q, ovoragarchiligi bormikin? Rostini aytsam, Mubinaga bugun maktabdan seni o'zim olib ketaman degandim. Yolg'onchi bo'lib qolmay, opajon. Mayli, unday bo'lsa, o'zingiz ola qoling maktabdan. Rahmat sizga. Nega rahmat deysiz? Meni ham xuddi jiyanimni yaxshi ko'rganday yaxshi ko'rganingiz uchun. Siz bunga arziysiz. Qo'ysangiz-chi. Rahmat. Hozir kiyimimni almashtirib chiqing. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, mayli. Qo'yil qoldirdimmi sizni? Qalay, bir olama boplab o'ynadimmi? Qayoqqa bo'lardan u churvaqani olib kelishgada? Ha, uzr, jiyanim deganim. Ha, aytgancha meni haqqim nima bo'ldi? Har holda salonimda o'tirgan paytimda ham pulsiz qolmagandim. Rostdan o'shani yarami menikimi? Qo'lingiz ochiqligini bilardim. Bo'pti, mayli. Maktabga yaqinlashib qoldim. Keyin yana gaplasharmiz. Unda men pullarimni olib, salonimga ishlataman. O'zim bormaganimga yarasha hech bo'lmasa pullarim borib tursin. Mayli, sog' bo'ling. Men seni eshityapman. Menimcha bugungi yetarli bo'lsa kerak. Aksincha. İşin avcıya yetip geldik. Ma, okup gör. Düşünmedim. Nimasını düşünmeysen? Xatlonun mazmunu bor. Xoş. Lekin to'liq emas. Tasavvur qil. Qurilish uchun hamma xomashyong bor. Sen anchadan beri o'ylab yurgan uyingni qurmoqchisan. Xoş. Endi fikr qil. Shunda sen birovlarning fikriga qarab o'z uyingni qurasanmi yoki o'zingning orzuingdagimi? Albatta o'zimning orzuimdek. Yasha. Mana bu qog'ozdagi ham sen bilan mening orzuyimiz. Go'zal, imzo qo'ygandan keyin qolganini o'zimiz xohlaganimizdek qilib to'ldirib olamiz. Lekin bunga imzo qo'yarmikin? Buni xatlov emas. Tekshiruv xulosasining natijasi deb aytasan. Tushundingmi? Ha. Tushungan bo'lsang, o'rningdan tur. Ishga kirish. Bu ish ham bugun hal bo'lish kerak. Ertaga boshqa rejalarimiz bor. Oye, nima u? İşin bo'lmasa, indamasdan darsingni qil. Xo'p. Oyi, boya uyga kirmagan paytingizda opam sumkani ochib ko'rdi. Nimaga sumkaga teginasan? Men bilmasdan. Umuman teginma sumkaga. Ishlaring bo'lmasin.
Agar yana bir marta teginsanglar, qo'llaringni sindirama. Hoy. Bu gap senga ham tegishli. Ikkalang ham tushundingmi? Ha, tushundim. Menga bo'zrayib turmasdan, ikkalang ham darsingni qil. Menga qarang. Mana bu tuproq. Uzoq o'qilgan, dam solingan tuproq. Buni ehtiyot qilasiz. Hech kim ko'rmaydigan joyga yashirib qo'yasiz. Hech kimning nazari tushmasin. Sizkiniz qachon yo'llarda yursa, yo'llarga sepib yuring. Tushundingizmi? Shunda buni ta'siri kuchliroq bo'ladi. Agar iloji bo'lsa, kennayizni yo'lini poylaysiz. Qachon chiqsa, o'sha yo'llariga mana shu tuproqni sepib qo'yasiz. Tushundingizmi? Keyin kennayiz o'sha yo'llarni bosib o'tish kerak. Shundagina ta'sir kuchi kuchliroq bo'ladi. Tushundingizmi? Mana, ehtiyot qiling. Mana bu esa quruq choy bilan tuz. Buni kennayizni ovqatiga solib qo'yasiz. Kennayiz choy ichmoqchi bo'lganda choyiga solasiz. Tushundingizmi? Mana bularni ham ehtiyot qiling. Aralashtirib qo'ymang. Mana buni ham oling. Sizga kerak bo'lib qoladi. Yana qaytarib aytaman. Bularni ehtiyot qilasiz. Hech kimga nazari tushmasin. Hech kim ko'rmaydigan joyga yashirib qo'yasiz. Xudo xolasa, tez kun ichida hammasi o'zini ta'sir kuchini ko'rsatib, niyatingizga yetasiz. Qani, ilohomin. Ilohim, tez kunlar ichida ilgarlab niyatlaringizga yetib yuring. Amin. Allohu akbar. Nimaga o'qimasdan o'tiribsan? Ikkaling ham tashqariga chiqmasdan o'tiringlar. Tushundinglarmi? Chiqqim kelib qolsa-chi, oyi? Chiqmay tur dedim senga. Hop. Darsingni qil. Opa, oyim oldimda bo'lsalar, dars qilsam hech kallanga kirmaydi. Qayta-qayta o'qisam ham baribir kirmaydi. Sizda ham shunaqa bo'ladimi, opa? Chaqma-chaqar. Malika? Hov, aka? Bu yoqqa qaravor. Malika! Hozir! Deyarli hal bo'ldi desa ham bo'ladi. Shunda hammasi joyida deb tushunish mumkinmi? O'ylaganimdan ancha yaxshiroq. Mana. Bu nima? Bu oxirgi hujjat. Imzo qo'yib bersangiz, ertaga ertalab hammasi yopiladi. Nazarimda hujjatdagi bandlar hammasi to'liq emasga o'xshayapti. To'liq deb hisoblayvering. Qolganini tekshiruvchilar bilan maslahatlashib, hali to'ldiramiz. Shunda ishimiz oson bitadi. Ha, yaxshi. Ruchkani bering. Mana.
Mana. Endi men boray. Hali yakunlanmagan ishlarim bor edi. Mayli, yaxshi boring. Xo'p. Go'zal? Mhm. Tinchlikmi? Mehronning ko'zlari bejo holda chiqib ketdi. Tinchlik. Malikaxon? Yarim kechasi nima qilib yuribsiz? Nimadandir bezovtaga o'xshaysiz? O'zim shunchaki toza havoda aylangan chiqqandim. Sizni chetdan kuzatayotgan odam tillasini yo'qotib qo'yib, qidiryapti deb o'ylaydi. Hmm? Yo'qotdim? Undan ham muhimroq narsamni yo'qotdim. Gapingiz bormi? Asabiylashayotgan vaqtingizda sizga gap gapirib bo'lar ekanmi? Gapirib-man bir ko'ringchi. Yaxshimisiz? Nima gap? Sizni ko'rgim keldi. Ha, shu topda. Boshqa payt na vaqt bor, na fursat bor. Shuning uchun qulay vaqt ham, fursat ham shu payt. Xo'sh, qayerga chiqmoqchisan? Xo'sh bo'lsa, uchrashuv joyi muammo bo'lmaydi. Qancha vaqtda bo'shaysiz? 1 soatda. Lola. Voy. Assalomu alaykum. Haligi men ko'chaga chiqib kelmoqchi edim. Bolalarga qarab tura olasizmi? Ha, bemalol. Mayli. Xo'p, mayli. Juda qiziq. Bu qizda bir gap bor. Buni go'zalga ko'rsatishim kerak. Bir og'iz aytmabsiz-da, kenayi, o'zim yuvib qo'yardim. Bir soatdan beri yuvilmasdan turgandi. Endi qo'lim tegdi. Ishingiz ko'pmidi yoki? Ishim ko'p edi. Shunaqa qornim ochib ketdi, kenaya. Ertalab qaymoq turgandi, ko'rmadingizmi, kenaya? Bolalar maktabdan kelib yeb olishibdi. Yedi-da. Tog'ajonisi bolalar yesin deb olib kelib qo'ygan bo'lsalar. Yoki yemasinmi? Nega asabiylashasiz? A, siz so'radingiz, men aytdim. Bugun oldingizga kelgan ayol kim edi? Uzoqdagi, yaqin dugonam. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Xafaga o'xshaydi? Yoki menga shunaqa tuyuldimi? U bechora ham hayotdan ro'shnolik ko'rmaganlardan.
Yerini, bollarını, kaynonası haydab uydan çıkarıp varıptı. Yaşaşke uy izlep yürgen eken o beçora. Hazır hiç kim uzadan artmaydı. Bruno uyge sığış kıyın. Xo'sh, nega Dabdurustdan uchrashaylik deb qolding? Nima mumkin emasmi? Sen shunchaki ko'rishaylik demaysan, gapir dardingni. Yangi salon ochib beraman deganingizga 1 oydan ham oshib ketdi. Shunga vadiz, esizdami shuni bilmoqchi edim. Kimdir qo'lingdan ushlab turibdimi, bemalol? Qaysi mablag'imga? Adashmasam, o'z haqqingni olgansan. Qo'ysiz-chi? Men uni o'zim vazifamni bajarayotganim uchun olganman. Uşu uçun bergansız. Onu salonga aralaştırmayın iltimos. A gapım doğru mu? Ahır siz bitti sözlü yigitsiz ku? İşin ahır gece yetkazaylik. Bitti salon sende aylansın. Ana bolerken o? Bu kongliğinde nimalar yaşırınganligi menge qorong'u. Nimadım ahçısız? Sende kesi bu dünyada bo'lmasa kerak. Sen bittasan. Ha, hammasi zo'r. Bu yerlar menga juda ham yoqdi. Hatto tasavvur qilganimdan ham ziyod. Ha, erim haqida nima ham deyishim mumkin. Doim atrofimda kirtikapalak. Ko'nglimga qaraydi. Bo'pti, keyroq gaplashamiz. Shoshmang, Baxtiyor, to'xting. To'xta dedim. Sen bilan gaplashadigan gap bor. Bu yoqqa kel. Nega sensirayapsiz? Xursand bo'l. Men hammani ham sensiravermayman. O'zimga juda yaqin o'g'illar bilan sen deb gaplashaman. Gaplashib olaylik, ke o'tir. Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi, Lola? Ha, rahmat, yaxshi. Kecha tunda qayerda edingiz? Uyquchiligimni bilasiz-ku. Qorong'i tushdi deguncha mudrashni boshlayman. Nimaga so'rayapsiz? Aniq uydami deysiz? Tungi 2-da uyda edingiz-a? Siz aytayotgan paytda menimcha 7-chi tushimni ko'rayotgan bo'lsam kerak. Aniqmi? Nega shubhalanyapsiz? Mana. Oğlum, zerikmayapsanmi? Yo'q, oyi. Manavi kitobda dunyodagi hamma otalar mehribon bo'ladi. Ayrimlari buni bolalariga aytishadi, ayrimlari sir saqlashadi deb yozishgan. Shu gaplar rostmi? Qani berchi? Bu kitobni otasi juda mehribon odam yozgan ekan-da, bolam. Yana bolalarni yomon ko'radigan otalar bo'lmaydi deb yozishibdi. Bilmadim. Balki rostdir, bolam. Oyi, dadamni ko'rgani boraylik. Dadangni ko'rgin kelyaptimi? Ha, gaplashgim kelyapti. Men surishtiraman. Agar ko'rishni imkoniyati bo'lsa, albatta boramiz, xo'pmi? Xo'p. Meni dedam ham yaxshi odam, ha? Ha, yaxshi odam. Faqat dadang bu dunyoni yolg'onchi odamlarga aldangan, bolam.
Nega indamayapsiz? Nima deyishim kerak? Baxtli bo'l demaysizmi? Axir kelinchaklarga baxtli bo'l deyishadi. Ke o'tir. Kelin bo'lgan paytingda baxtli bo'l deyman, xo'p? Xo'p. Opam yaqinda kelinchak bo'ladi. Qachon kelinchak bo'lasiz, Madina opa? Bilmadim, Asila. Balki sen kelinchak bo'lganingdan keyin kelin bo'larman, a? I, ungacha kambircha bo'lib qolasiz-ku. O'zim aqlligim. Bu dunyoda eng yomon narsa nima ekanligini bilasanmi? Yo'q. Eng yomon narsa bu aldanish. Bu dunyoda sen aldanmasdan yashasanggina baxtli bo'lasan. Mana. Bir dugonamni ahvoli og'ir edi. Xabar olishga bora olmaganimga ham ancha vaqt bo'lib ketgan edi. Shuning uchun ko'rgani borgandim. Onasi bilan gaplashganimda najot yo'q degandilar. Tinimsiz meni so'rabdi. Shunga tun bo'lishiga qaramasdan boraverdim. Sizlarni bezovta qilgim kelmadi. Ahvoli yaxshi ekanmi? Shifokorlar tayyorgarlik ko'raveringlar deyishibdi. Alloh shifo bersin. Rahmat aytganingiz kelsin. Biror joyga ketyapsizmi, dada? Tug'ilgan kunimni birorta yaxshiroq kafeda o'tkazsammi degandim. Shunga mo'ljallangan birorta kafelarni ko'rib kelmoqchiman. Yaxshi-da. Ha, dada. Men ham siz bilan birga borsam maylimi? Mayli. Yur. Rahmat, dada. Yo'l-yo'lakay ayrim narsalarni gaplashib olardik. Bunaqa odating yo'q edi. Har doim biror yoqqa boramiz desam, ishing ko'pligini aytarding. Siz bilan birga borgim keldi. Ketdikmi? Hozir ketamiz. Ana endi ketdik. O'g'limiz ham biz bilan birga boradi. Ha, dada. Bir chala qolgan ishim bor edi. Shu esimga tushib qoldi. Bitirib olay, siz boravering. Siz boraveringmi yoki sizlar boraveringmi, o'g'lim? Mayli, xalaqit bermaylik. Ish ko'p bo'lsa, o'zimiz boramiz. U men bilan anchadan beri nimanidir gaplashmoqchi bo'lib yuribdi. Qo'ying, xalaqit bermaylik. Siz ham ishingiz ko'payib ketdi. Ko'zingizga men ham ko'rinmayapman. Baxtiyorjon ham sizni o'g'lingizda, sizga o'xshaydi. Qani ketdikmi? Ketdik. Nima demoqchisiz? Baribir shubham bor. Nega men shubhalanmayman-u, lekin siz doim shubhalanasiz. Hozir. Ko'ring. Xo'p. Shunga nima qildi? Yarim tunda qayerga borishi mumkin? Bu birinchi marta emas. Avval ham bir necha marotaba ko'rganman. Keyin ularni Meron bilan bir-birlariga boshqacha ko'z bilan qaraganini ham ko'rdim. Xo'sh, buni qanaqa tushunish kerak? Dilorom opa, ko'zingizga nima ko'rinsa, shuni yomonlikka yo'yavermang. Ular yosh. Ko'zlari bir-biriga tushganda xijolat bo'lishi mumkin emasmi? Balki. Lekin baribir g'alati. Iltimos qilaman. Boshqa uni kuzatmang. U ham inson. Uni ham yashashga, erkin nafas olishiga haqqi bor.
Meni desangiz, uni kuzatishni bas qiling. Xo'p. Nimagadir kayfiyatingiz yo'q. Nimaga? Bor. Negadir? O'xshamayapti-da. Men Baxtiyorni o'ylayapman. Nima uchundir u o'zgarib qolgan? Balkim. Lekin men bir narsani aniq bilamanki, u meni yoqtirmaydi. Unaqa dema. Bunaqa fikring ranjitadi meni. Bunaqa gapni qayerdan oldingiz? Yuragim sezyapti. Unga men yoqmadim. Qo'ysangizchi. U sizni qanaqa olijanob ayolingizni bilmaydi. Lekin men oilangizdagilarning hammasini yaxshi ko'raman. Hattoki eng yaqin do'stingiz meni ham do'stim. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tayyor yaxshimisan? Shukr, aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nimaga? Tinchmisan? Yo, o'zim bir xabar olib, qo'ng'iroqlay degandim. Bekorga emas, tur. Maqsadga o't. Nima gap? Amaki, o'sha kungi qiz kim edi? Qaysi kungi? Qaysi qiz? O'sha kungichi. Amaki, kimni so'rayotganimni bilib turibsiz-u? Menga qara. Seni deb bir qadrdonim bilan o'rtamizga sovuqchilik tushishini xohlamayman. U qiz mehmon ekan. Axir amaki, mehmon bo'lsa nima bo'pti? Xullas, foydasi yo'q. Uni esingdan chiqar. Sen hali hech narsani bilmaysan. Nima haqida gapiryapsiz? Bilishing shart bo'lmagan narsa haqida gapirayapman, ixtiyor. Ulayagar, men hech narsaga tushunmadim. Bir gap aytaman. Lekin nega deb savol bermaysan, tushundingmi? Xo'p. Ko'nglingga qarshi borishga majbursan. Ha, majbur. Nimaga? Ana boshlandi. Ochiqroq gapiring. Qora rang oqarish mumkinmi? Yo'q, buni hech amloji yo'q. Nega axir? Sen bilmagan va bilishing shart bo'lmagan gaplar bor. Bu gaplar ko'tarilsa, ajdar vajohat bilan uyg'onadi deyaver. Bundan boshqa hech narsa ayta olmayman. Alo. Alo, Shokir aka. Alo. Endi kutib o'tirishning keragi yo'q. Ko'narmikin? Gapni tekshiruvlar yaxshi o'tganidan boshlaysan. Niyat qilganingni aytasan. Tog'a, nima qo'rqyapsanmi? Qo'rqayotgan bo'lsang bu o'yinga boshidan suqulmasliging kerak edi. Gap qo'rqishda emas. Hamma o'yinda ham avji bo'ladi. Sen bizning o'yinimizni avjiga yetib kelding. Kechki soat 5 da Imronnikida ko'rishamiz. Endi ishingga bor. Menikini ham dazmol qilib bering. Darrov tur. Hozir navbating keladi. Keyin senikini dazmollayman. Yo'q, birinchi menikini qilib bering, menikini. Yo'q. Yo'q, birinchi menikini, menikini. Yo'qol. Bo'lmasa o'zim qilaman. Kuyasan, ber. Yo'q, bering, bering. Berdim, kuyasan. Ber, kuyasan. Berdim senga. Berdim senga, ber. Yo'q, bering. Odamni cho'chitvording-ku, nima gap, tinchlikmi? Masurra qizib turgan dazmol ustiga tushib ketdi. Voy, voy o'lmasam. Voy, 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 voy bolam, Mansur. Ha, nega qo'rqib ketding? Yaxshilikni hidi kelmayapti-da. Shunchaki aylanib kelamiz, buni nimasi yomon? Shunchakiga o'xshamayapti-da. Oy, aqllilik qilma. Qo'limda sen haqingda juda ko'p ma'lumotlar bor.
O'sha ma'lumotlarning o'zi seni panjaraning ortiga olib borib qo'yishga yetadi. Bularni hammasini siz uchun qilyapman. O'zing ham bundan manfaatdorsan, esingdan chiqarmagin. Nima qilishim kerak? Ana endi o'zingga kelding. O'zi juda ham aqlli qilsan. Faqat har zamonda odobsizliging tutib qoladi. Endi meni yaxshilab yashat. Xo'sh. Har doim bir ishni chiqasib turmasalaring bo'lmaydi-a? Og'riyapti, oyi. Jim bo'l. Seni ham pala partish ish qilishing jonimga tegdi. Men indamasdan ish qilyatdim. O'zi kelib tiqildi. Ey, bir-birini aybdor qilishni bas qilasanlarmi yoki yo'qmi? A? Bas qilasizlarmi? O'qrayma menga. Okey, ixtiyor. Bu nima qilganing? Bu nima? Biznes loyiha tayyorlayotgandim. Dadamni bugun uyda ekanligidan foydalanib, tayyor bo'lgandan keyin ularga ko'rsatmoqchi edim. Dadam tasdiqlab ma'qullasalar, shu reja bo'yicha ish boshlayman. Sen esa xalaqit qilyapsan menga. Zo'r, tabriklayman. Rahmat. Menga qara. Ha. Odil aka haqida nimalarni bilasan? Diyarli iş narsa. Menimcha uyam dadam bilan bog'liq masalaga o'xshaydi. Odil aka senga nimaga kerak bo'lib qoldi? Shunchaki qiziqdim. Yoki qizi Sarvinoz yuragingni urib qoldimi? Marhamat. Bemalol yozuvingni yozaver. Xo'p. Qayoqqa? Aylanib kelmoqchiman. Oye, kelin. Kelin stol ustida to'kilgan quruq choy bilan tuz bor edi, mabodo ko'rmadingizmi? Tozalab olishga vaqtingiz bo'lmayapti deb, tozalab, yig'ishtirib olib, axlatga tashlagan edim. Nimaga teginasiz? O'zim tozalab olardim. Shoshganimdan esimdan chiqib ketibdi. Anora, mana shu musorni tashlab keling. Yo'q. Nimaga? Anora to'kish kerak. Og'ir-ku. Og'ir emas, o'g'il. Sen jim bo'l. O'zimga ayting, o'zim to'kaman. To'kib kelaversin, og'ir emas-ku. Yo'q. Meni bolamga ish buyurmang. Doktorlar unga og'ir ko'tarish mumkin emas deyshgan. Ha, mayli. Unda o'zim to'kib kelaman. Bor chiq, ko'zimga ko'rinma. Kenaya, bu yerga nega keldik o'zi? Sarvinozni kam ko'stini to'ldirgani keldik. Undan keyin sizga ham chiroyli kiyimlar olamiz. Shuni sharofatiga shashlikka mazza qilib aylanib kelsak bo'ladi. Qani yuringlar, bu yoqqa ham boraylikchi.
Benim çıkaması buldu. Ah. Mana shu yerda ekan. O'zimni boyvachcha. Erjonimdan. Kim? Bunkim. Senmi? Dadam xonlar. Boyagina chiqib ketgandilar. Tinchlikmi? Qayer ketdilar? Rosti bilmayman. A, keling kiring. Siz bu yerda bizni oilamizdan. Tezroq keting. Tushundingizmi? Bo'lmasa bor haqiqatdan dadam xabar topadilar. Meni tushundingiz-a? Ko'ramiz. Qaysi yurak bilan aytarkansan? Mana bu yaxshi ekan-a. Qarang. Mana buni ham ko'rgin. Qara. Juda chiroyli. Bir yaxshi joy topdim. Bu yer odamlarning ko'zidan yiroq. Asosiysi, xavotirsiz joy. Xo'sh, bor ko'rib kelamizmi? Mayli. Yashavor azamat. Ketdik, hayda. Tog'amlarnikida yashayapman. Bu yerlarga sekin-sekin ko'nikyapman. Taqdirimda borini ko'rib kelyapman. Bor gap shu. Men hattoki ismingizni ham bilmayman. Men ham siz ismingizni bilmayman. O'sha kundan buyon sizni ko'rgim kelyapti. Meni uydagilar qidirib qolishgandir. Men boray. To'xtang. Ismingizni aytmadingiz-ku. Madina. Meniki ixtiyor. Xursandman. Bo'pti, mayli. Chiroyli ekan bu ham. Chiroyli ekan. Voy, Madina qani? Orqamdan kelyatuvdi-yu. Madina? Madina, oyana Madina. Voy. Voy Madina, kelganimizda burnimizdan buloq qilay dedingiz-u. Nima qildim, kenayi? Agar kichkina qiz bo'lganingizda, rosa kaltak bilan savalardim. Qo'limdan o'sha bor, endi seni qo'yib yubormayman. Ketdik. Ana kiyimlar ham chiroyli, yur ko'ramiz. Xo'sh qalay. Havosi yoqdimi? Ajoyib joylar. Bu yerga dam oluvchi sifatida odamlar kelavermaydi. Yur, ichkarini borib ko'raylik-chi. Xo'p. Meron hali ham qo'ng'iroq qilmadimi? Yo'q, menimcha ish biroz cho'zilganga o'xshaydi. Hammasi yaxshi dedi-ku. Ilohim shunday bo'lsin. Oy, tinchlikmi? To'xtang, sizga nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Go'zal, sizga nima bo'ldi? Bilmadim. Suv olib beraymi? Yo'q, kerak emas. 2-3 kundan beri
Kozum tınıp boş maylanıp gidiyordu. Bu katık çerçegenizden bu sekeri. İçkerge kırıp biraz damiz ovasız otup getirdi. Ben deyem, gohuda katık talıksam şuna kabul edin. Bir pas uxlovasam otib ketadi. Yuring ichkariga. Sekin faqat. Yuring. Ehtiyot bo'ling. Uning davo choralari qanday? Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik, hammasi joyida. Negadir tinchlikka o'xshamayapti. Yig'ladingizmi? Astoydil duo qilsam. Shunaqa. Kozum yaşlanadigan odati bor. Duo qildim deysizmi? Ha, sizni menga uchratganiga va ishlaringiz baroridan kelishini so'rab duo qildim. Orzularga sho'ng'idim deng. Men orzu qilishni yoqtirmayman. Men faqat niyat qilaman. Va o'sha niyatim amalga oshishi uchun yaratgandan astoydil so'rayman. Bugun siz uchun duo qildim. Tinchlaning. Bo'ldi. Yaxshimisiz? A? Yomon tush ko'rdim shekilli. Rosa baqirdingiz. Baqirganingiz nargixonaga eshitildi. Qo'rqib ketdim. Astag'firloh. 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 O'zichi shom paytida uxlab bo'lmaydi. Yuzingizni muzdek suvga yub chiqing. Ancha yengil tortasiz. Bo'ling. Yuring. Sekin. Tura qoling. Inson hayotda ikkinchi bora sevib qolishiga sizni uchratgandan keyin ishondim. Bu tuyg'u insonni umuman boshqacha qilib qo'yar ekan. Atrof ko'zingga boshqacha ko'rinar ekan. Odamlarga yaxshilik qilishni xohlaysan. Eng yoqtirmagan kuying ham quloqqa yoqimli eshitilar ekan. Xullas, hamma narsa ko'zingga chiroyli ko'rinar ekan. Meni bunchalar qattiq yaxshi ko'rasiz deb o'ylamagandim. Sizdek mehribonim, himoyachi borligidan juda ham xursandman. Rahmat. Sal qolsa, seni boya yo'qotib qo'yaydi degan. Yo'qolib qolmasdim. Nomuncha tirjayasan. Agar yo'qolib qolganingda, dadamdan baloga qolardik. Aytdim-ku, yo'qolib qolmasdim deb. Chunki u bor edi. Kim? Bilasanmi? Bugun uni ko'rdim. Kim haqida gapiryapsan? O'sha kuni uyga kelgan yigitni ko'rdim. Ishonasanmi? U bilan gaplashayotgan paytim ovozim zo'rg'a chiqib,
Butun tanam qaltirab ketdi. O'zimni tutishga qancha urinmay, lekin hayajonimni umuman bosa olmadim. Uni o'tkir nigohlari hali ham ko'z oldimdan ketmayapti. Demak, sen yo'qolib qolmagansan. A'a, yo'qolganim yo'q. Men ixtiyor oldi dedim. Uning ismi ixtiyor ekan. U yigitni o'zi ham ismi ham qanaqadir tanishdik. Sen avval u yigit bilan gaplashib ko'rganmisan? Yo'q, hech gaplashib ko'rmaganman. Agar gaplashganimda hozir sening yoningda o'tirmagan bo'lardim. Nega unaqa deyapsan? Balki meni dadam bo'g'ib o'ldirib qo'ygan bo'lardilar. Ajoyibmisan? Qolganini hisobga olmaganda tekshiruv yaxshi o'tdi. Qolaversa Imron akamning singlisi Lolaxonga ham rahmat aytib qo'yishim kerak. Keyingi safar bunaqangi kamchiliklarga yo'l qo'ymasdan ishlasak, muammolarga duch kelmaymiz. Sizlarning aybingiz Imron rahmatli qurgan yo'ldan yurmaganingiz. Bir kishi asos solgan an'anani buzib bo'lmaydi. Ko'ryapsiz, o'zi shunday g'amchilarga vaqt yetmayapti. Tushunmadim. A bu nima deganingiz? Imron har safar bir ishni tugatishi bilan odati bor edi. Yengillik bo'ladi deb toqqa sayrga chiqardi. Buni Meron ham yaxshi biladi. Ananani buzmaslik kerak. Qizlar ham uyda zerikib ketgandir. Shu bahonada bir aylanib kelasizlar. Yaxshi bo'lardi. Imron akani qilgan har bir ishi men uchun qadrli. Hamma ketadigan bo'lsa, bolalarga kim qaraydi? Bolalarga men qarab turaman. Endi biz bir oilamiz. Shunday ekan, sizlar borib, toqqa aylanib kelganlaringcha, mehmonxonaga o'zim qarab turaman. Rahmat. Sog' bo'linglar. Qani ketdik? Qani marhamat. Ke. Hali ham yozib o'tiribsanmi? Ha. Ba'zi joylarni to'ldirib chiqyapman. O'zing qayerdan kelyapsan? Men bugun bir qiz bilan uchrashdim. Adashmasam, seni qizlarga xushing yo'q edi-ku. Bilmadim. O'sha qiz haqida o'ylasam, uni ko'rgim kelaveradi. U rostdan ham boshqalarga umuman o'xshamaydi. Men taniyman-mi uni? Menimcha tanimaysan. Yana bilmadim. U qiz Odil akani jiyani bo'ladi. Nima deb o'ylaysan? U ham hozir men haqimda o'ylayaptimikan? Pishibsan bola, pishibsan. Bir pasta ixtiyorligingni unutib, Majnunga aylanibsan, qolibsan. O'lguday charchadim u. Lekin uyqum kelmayapti. Ertalabgacha Madina haqida o'ylab yotgim kelyapti. Men hozir bir joyda o'tira olmayman. Ketdim. Shokir akaning oldiga borib kelaman. Majnun. Kim ekan u qiz? Bu bolani boshini aylantirgan. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling. Vaqt aka, uydamilar? Uyda edilar, keling. Kiring. Iye. Assalomu alaykum. Sherali. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlaring yaxshimi? Nega kirmayapsan? Hozir. Sizda gapim bor edi. Qani, ichkariga kiraylik. Ke.
Ket.